Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Bozor ve biznes kanalının hürmetli abunachilari ve kanalımız mehmonlari. Bugün haftaning dushanba kuni 15 avgust 2022 yil. Bugungi videomuzda Qo'qon shahri o'tin bozoridan bo'ladi. Ya'ni taxta panellar narxlar bilan yoritib beramiz. Qo'ldan kelgancha xato va kamchiliklar bo'lsa uzr so'raymiz. Lokatsiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'yamiz. Telefon raqamlarini salohga qo'yib qo'yamiz. Yana ham to'liqroq ma'lumot olish uchun hurmatli abunachilar. Aka, mana nima dedingiz nomini? OSB. OSB. Nimalarga ishlatiladi bu? Polga ishlatishyapti, obshipkalarga. Polga obshipkalarga ishlatiladi. To'rt xil qalinlikda bor. 4.9, 1.2, 1.5, 1.8 polgacha ishlatishyapti. Ha, buni polga qoqqandan keyin laklanadimi? Chiroyli qilsa juda chiroyli. Juda chiroyli bo'lib chiqadi. Razmeri nechiga necha? 1.25 ga 2.5. 1.25 ga 2.5. Suvga ishmaydi. Suvga ishmaydi, yomg'irga ishmaydi. Garantiyalari bor. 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 Bu nechiligi aka? 9ligimi bu? Bu 1.2lik. Ha, 1.2ligi ekan. Narxi 180 ming. 180 ming so'm, hurmatli obunachilar. 3.1 kvadrat. Ha, ha, tushunarli ekan. Bunisichi qalinrog'i. 1.8ligi. 1.8ligi. Mana ko'rib turibsizlar, hurmatli obunachilar. Polga juda ham zo'r tushyapti ekan. Buni narxi 280 ming. 280 ming, mana shu bitta listda, ya'ni 3.1 kvadrati. 3.1 kvadrat. Qolgan qalinliklar qayerda bor? Ichkaridami? Bularni ham bir boshdan ko'rsatib qo'yamiz. Keyin taxta panellarni ko'rsatamiz, hurmatli obunachilar. Xohlagan qalinliklarda bor ekan. Ha, mana bu. Mana. Bu nechiligi bu qalinligi? 1.5. 1.5 lik. Ha, ha. 1.5. Bu 240 ming so'm. 240 ming so'm. Ko'proq olinsa kelishtiriladi. Kelishtirib beriladi. Dastavka uchun transportlar bor, yo'l kirasini to'lasa. Xudo xolasa. Keyingisi mana bunisi shekilla. 9 ming. Patolog ishlatishyapti. Patologga ishlatishyapti shuni. 09 patologga ishlatishyapti. Surilar, anzor surilar, yasa chiroyli dekorativ. Ha, chiroyli bo'lib chiqadi, xudo xolasa. Qancha bundan? Bular 140 ming so'm Andoning tomlariga, afshikaga ishlatish. Afshikaga, cherdaklarda afshika qilgan. Ha, qora qog'ozli tom chiqdi. Ha, ha, ha. Tayiga shundan qo'yishyapti. Shundan qo'shib, keyin o'shanda narsalar qoqishadi. Kileylar yopishtirishyapti, hurmatli obunachilar, andulinlarni. Xo'sh, faneralar, ya'ni taxta panellar, hurmatli obunachilar, qalinligi 0.3 dedingiz, ha? 3 mm. Ha, 3. 3 mm. Bu haligi ikkala tomoni ham tozasimi yo bir tomonlamasi ekan? Ya'ni bitta tomonda. Ha, ha. Bitta tomonda mana bunday bo'ladi, ikkinchi tomon top toza bo'ladi, aka. Qancha dedingiz buni? 85 ming so'm. Bir donasi 85 ming so'm. Bu 1.52ga 1.52 bo'ladi. 1.52ga 1.52. Ha, keyingilar aka. Mana to'rlikdi. Qadbonli toza terilgan. Ha, ha. Ha, to'rlikdi ikkala tomoni ham tozasi, ha? Tozasi. Ha, ha, narxi? 115 ming. 115 ming so'm. Hurmatli obunachilar. 5 ming so'm o'zlar ko'rib olishingiz. Unda zo'r emas. Ha, kiraskalasa bo'ladigan. Kiraskalasa bo'ladigan holatda. Ha, 100 qancha dedingiz? 105. 105 ming to'rlik, ha? To'rlik. Bunisi 3lik, ha, ha. Bu uchta boshqa zavodligi uchun chindan qimmat 90 ming bu. 90 ming so'm bir donasi. Tushunarli ekan. Bunisichi? Bu to'rlik. Ha, ha, bir xil. Ha, bir xil. Ha, bu o'sh narga tomon. Narga taxta panel tugatib qalinlari bor ekan. 5, 6, 8. Beshliklar qancha? Beshliklar 150 mingdan. 150 mingdan tozasi. Ikki tomondan emas, mana hurmatli obunachilar. 150 ming so'm. Orqa tomonni ko'rsatib qo'yamiz. Gap yo'q. Bunisi 6lik. 6lik. Bu ham o'sha 165 ming. 165 ming. Bu ham o'sha tozasidan, aka? Tozasidan. Bunisi 8lik qalinlikdagi. 210 ming so'm. Bu ham o'sha tozasidan, ha? Tozasi 210 ming so'm. Biz olgan qanaqa edi u? Siz olgan bir tomon toza 6lik 155 ming. 155 ming so'm, hurmatli obunachilar. Ha, ha, rahmat. 150 ming so'm menga qilib berishdi. Ya'ni 6lik bitta tomoni toza, bitta tomoni butoqlar, shinarlar. Endi undan tashqari qalinlari ham bor, aka. 1lik, 8lik. Buni nechilik? 1lik ikki tomonlama tozasi. 1lik ikki tomonlama tozasi, narxi 250 ming. 250 ming so'm. Buni bir tomonlamasi ham bormi? Qani? 220 ming. 220 ming so'm. 30 ming so'm raynsa qilganda. Bu bir tomonlama ekan, hurmatli obunachilar, mana. Shinarlar. Aka, bunisichi? 8lik bir tomonlama. Narxi 185 ming. 185 ming so'm. 1.2lik. 1.2lik.
Bir tamalama, iki tamalama. Bu bir tamalama, iki tamalama, bir hırıra 270 bin. 270 bin. Bir yarımlık. Bu 370 bin. 370 bin soma kan. Bu 108'lik. 108'lik. Haha. Narhı? 430 bin. 430 bin son. 108'lik. Bitta liste. Şunlar iş. Aslanlar, kız zoğutlarga paddon kesilgeli yaptık. Ha, paddon alış yaptı onlara. Alakaya çıkılı uğradı. Şunlarlaka. Şifirlere mi bağladınız ha? Şifirlere. Şifirlerden kursat ütağımız. Şifirler, kaydı kaka bu? Kokon, Dalina Grand. Kokon bitirken Dalina Grand. Narhı? Narhla cüda tiz uzgarlı yaptı. Bugün narhı 45 bin son. Bir donas. Bugün yani 15. Ağustos ağı narh 45 bin son. Fakat Dalina Grand var halas mı ki? Ha, kosoy var. Namazı var, kitabı var. Aha. Kosoy var ha? Zavut mu? Zavut. Kosoy, zavut. Bu kançadan bu yaptı ki? 46 bin son. Ha, az kaptı da. Qolgan yo'lda dedingiz mi kelyapti? Aha, bu holatda qol. Bir arab pechat degan zavod, eng katta zavod shu. Aha, qo'ysay, arab pechat zavod. 46 ming. 46 ming so'm ekan, hurmatli obunachilar. Yangi partiyasi endi kelyapti ekan, xudo xolasa. Displar chi aka? Displar 5 kvadratli 290 ming. Mana bunisimi? Rossiyskiy displ. Aha, uzunligi 183 275. Qancha dedingiz? 290. 290 ming so'm, hurmatli obunachilar. Mana bular chaqa. Taxtapa, DVP 75 mingdan, uchlik 100 ming so'mdan to'rlik. Ha, uchligi 75 ming so'm, to'rligi 100 ming so'm. Ko'proq olinsa? Aha, ko'proq olinsa kelishtirib beriladi. Aha, kelishtirib beriladi. Hurmatli obunachilar, syomkamiz Farg'ona viloyati Qo'qon shahri O'tin bozoridan bo'lyapti. Vakansiyasini Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik uje. Telefon raqamlari sallohada turibdi. Aloqaga chiqib yana ham to'liqroq ma'lumot olishlari mumkin. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat.